Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Bugun biz Philips Technology kompaniyasi xodimlari sizlarning e'tiboringizga i85 lazerli izmerение funksiyasiga ega bo'lgan yangi Genesis priyomligimiz hamda i76 Genesis priyomliklarimizni aniqliklarini tekshirib ko'rsatamiz. Bularning aniqligini qanday tekshiramiz? Bizda shu yerda oldindan o'rnatilgan taxometrda o'rnatilgan nuqtalarimiz bor. Shularni syomka qilish hamda rasmga qilish orqali aniqliklarni tekshirib sizlarning e'tiboringizga ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli hamkasblar, mana ishni boshladik. Birinchi navbatda Venus funksiyasiga kirib, Venus tochkani tanlaymiz. Venus tochkadan biz o'zimizga kerakli bo'lgan mana katalogimizda bor reperlarni, misol uchun mana birinchi reperdan boshlaylik. Tanlab использовать qilib o'tamiz. Rossiyani 31 metr ko'rsatyapti. Qani ketdik, Venus qilib tekshirib ko'ramiz. Bitta syomkani bosaman. Razbitka orqali syomka qilib oldik nuqtamizni. Ikkinchi nuqtamiz mana. Использовать tugmasini bosaman. Keyingi nuqtamizga o'tamiz. Hozir tekshirilayotgan Genesis priyomligimiz modeli i85 modelimiz. Mana ikkinchi nuqtamiz ustiga o'rnatganimizda положение bo'yicha santimetrga yetib bormayapti. Atmetka bo'yicha ham santimetrga yetib bormayapti. Syomka tugmasini bosaman. Uchinchi nuqtamizga borib razvedka tekshiramiz. Ko'pchilik aytadi, savol beradi. Genesis priyomlikda misol uchun 1 soat oralig'ida olgan nuqtalarimizni yana koordinatasini tekshirib ko'rsak, farq qilyapti deydi. Yoki bugun ishlagan reperimizni ertaga yana tekshiradigan bo'lsak, farq qilyapti. Katta farq qilyapti, 3-4 sm deydi. Bunaqa santimetrda o'ynaydigan xatoliklar antennani to'g'ri tanlashimiz kerak bo'ladi. Bu shunga bog'liq bo'ladi. Antennani to'g'ri tanlashimiz подключение funksiyasiga kirib, kontrollerimizni Genesis priyomlikka подключить qilayotgan vaqtimizda o'sha yerda antennani tanlab ketishimiz kerak bo'ladi. Genesis priyomligimizni modelini tanlasak, shu yerda kerakli korrektировкаlarni o'sha tanlaganimizda kirgisi bo'lsa o'lchamlarni qabul qilib oladi. Shu orqali santimetrdagi xatoliklarni yo'qotishimiz mumkin bo'ladi. O'zimiz yo'l qo'yayotgan xatoliklarni yana. Uchinchi reperimizni nuqtasiga ham keldik. Priyomligimizni men qo'lda ushlab turibman. Atelab. Men bu yerda priyomligimizni tochnisini ko'rsatib berish maqsadida men hech qanaqa depotdan yoki boshqa shunga o'xshagan qurilmalardan foydalanmayapman. Shunga qaramasdan priyomligimizni aniqligini ko'ryapsizlar. Использовать 4-chi nuqtamiz.
Hurmatli hamkasblar, mana e'tiboringizga i76 hamda i85 Genesis priemniklarimizni aniqliklarini tekshirib ko'rsatib o'tdik. Bu nuqtalar hech qanaqa Genesis priemnikga o'rnatilgan nuqtalar emas. Koordinatalarni o'zingizlar ko'rdinglar. Elektron taxometrda o'rnatilgan nuqtalar bilan tekshirib, aniqliklarni solishtirib sizlarga ko'rsatdik. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'ling. Ellipse Technology. Geodezistlardan geodezistlar uchun.